Hello, nima gap? YouTube ahli, o'sha Zeroxman. Bilaman, hamma ovozimdan tanish kerak. O'zimniyam. Hop, bugun biza tog'ga chiqamiz. Bilmayman qanaqa tog', easy. Oppa, Braziliya. Braziliya bo'larsan. Tomog'im bo'g'ilib qolgan. Nima gap, YouTube ahli, o'sha Zeroxman. O'zimni ko'plar tanigan bo'lsa kerak a. O'sha Behruz Pastchig'chavipan. Bu kanalimga nimadir qoldi, shuning uchun yangi kanal ochishga majbur bo'ldim. Короче, man yangi kanal ochdim. O'shanga o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Endi men ham kuchayishim kerak-ku, obuna bo'lib qo'yinglar deya. Yarim sekundlik narsa, hop. Bosh kiyim kiyib olamiz, buni kiyib olamiz va buni kiyib olamiz. Bo'ldi, kiyib oldik. Flash. Garchi hamma narsani oldik. Endi yo'lga chiqsak bo'ladi. Hop, bo'lmasam yo'lga chiqdik. Hoppa, bu yerda o'tish oson. O'tish oson. Mana shu videoda 10 ta like bo'lsa, mana shu videoni ikkinchi qismini chiqaraman. Atigi 10 ta like. Sizlarga oson-ku. Bizga lekin bularni yig'ish shart. Sizlarga zarar emas, bizga ham zarar emas. Sizlarga ham foyda, bizga ham foyda. Ey, tushib ketdim. Hoppa! Mag'ir cheaterman do'stlar. Suvga bitta kallab tashib mana shuni o'ta olish mumkin, voy. Obuna bo'lib qo'yinglar-da. Biz ham kuchaylaylik. Kimdirlar bir oyda stream qilsa 100 mingta bo'lib ketyapti. Voho, qoyil mani. Biza ming yildan beri harakat qilyapmiz. Hech kim obuna bo'lmayapti. Obuna bo'lib qo'yinglar-da, uyat emasmi? Mana shu videoni ko'rganlar obuna bo'lib qo'ymasa nima bo'ladi? Savolda. Obuna bo'lib qo'yinglar-da. Hop. Men mana shunaqa tog'da yuribman, bilmayman, allam bo'lib qor. Nega bu yerda yurish mumkin emas? Mayli, shu yerdan ham yuraveramiz. Bugun do'stlar, men birinchi videoyim hali kelajakda ko'p bo'lib ketadi. Obuna bo'lib, like bosib, quvvatlab tursanglar, ko'p videolar chiqarishga harakat qilamanki. Harakat emas, aniq chiqaraman. So'z qarabga so'z ey sakrolaman. Sakrolsam sizlar like bosasizlar, sakrolmasam obuna bo'lasizlar. Like bosish kerak bu videoga. Lekin obuna ham bosib qo'yinglar. Bu ham zarar emas, foyda sizlarga. Bilmadim nimasi foyda, lekin menga foyda. Kerak narsa. Tutun. Men qimirlab ketyapman. Baribir o'ta olaman, baribir o'taman. Nega men beginnerman? Beginner yozib qo'yibdi. Aytdim nega Braziliyani qo'ydim? Chunki Braziliya bilmadim endi Braziliya qo'ydim. Hozir do'stlar. Hop do'stlar, uzr, kimdir telefon qilib qoldi. Xolam telefon qilib qoldi. Mayli, hech bo'lib qolmaydi. Hop, bo'lsam o'yinga yana qaytsak. Hozir do'stlar, mana. Hop. И nega Wi-Fi o'chib qoldi? Hozir Wi-Fi'ni ham nomi shunaqa qilib qo'yganman. Voy, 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 qotyapti. Mayli, hech bo'lib qolmaydi. Зато yana yo'lni davom ettirishimiz kerak. Voy dod, muncha qotmasa. Hop. Negadir hamma narsa menga easy tuyulyapti. Yoki yo'q. Mana yerdan tushsam o'lib ketaman. Hoppa, ana chiqib olamiz. Ehtiyot bo'l. Do'stlar, men kanalimda 5 ta obunachi bo'lsa, men Minecraftdan ham video olishim mumkin. 5 ta obunachi bo'lsa. Asta, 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 asta. Yo, yo, yo. Tushib ketaman, sal qoldi. Ko'rdinglar-a? Hoppa, deb bitta sakrab yuboramiz. Bo'ldi. Endi bu yergacha piyoda chiqish kerak. Ezmasa bular. Hop. Kimdirlar nariroqdan ketyapti, men bu yerdan ketyapman. Ayli farqi yo'q. Hoppa. Bu yerda yo'l yo'q ekan, men adashibman. Hech yo'q. Hoppa, hoppa. Voy, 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 asta, asta, asta. Mana shu ko'prikdan oldin ham ko'ruvdim lekin. Okey, o'taveramiz, farqi yo'q. Uf, qochishi yomon asab. Qotmay tursa-da shu joyda. Hoppa. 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 Hoppa ana. Bu yerni bilamanmi? Men bu yerni videolarda ko'ruvdim, shunaqa qilib o'tishardi. Ki men ham YouTuber bo'lishga qizib qoldim. Va nihoyat checkpoint. Checkpoint oldik. Masalan do'stlar, mana shu joyda videoni tugatamiz. Masalan hammaga xayr, obuna bo'lib like bosib qo'yinglar. Keyingi videoga 5 ta like yetadi. Keyingi video ikkinchi qismi bo'lib, ikkinchi checkpointga borishga harakat qilamiz. Masalan hammaga xayr, obuna bo'lib like bosib qo'yinglar.